Kim taharatını alsa, mükemmel kısa ve osmonga qarab turib, Ashhadu an la ilaha illalloh vahdahu la sharika lah va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu desa, shu kishi uchun jannatning 8-ta eshigi ochiladi, xohlaganidan kiradi deyildi. Ya'ni taharatiga nimatiga suv yetmaydi, mart qolib ketmaydi. Taharat olganda chiqanada qarab qo'yinglar birodarlar. Ana shu farz bo'lgan azrodan bittasi chiqanami? Chiqanaga gacha deganda nima qilamiz biz? Chiqanaga gachani tushunamiz. Bizga chiqanaga bilan deyish kerak. To'g'rimi? Yuzimizni yuvganda qaraylik-da, ayniqsa bolalarimiz ham mashatani yuvadi. Birodarlar, tahorat bo'lmaydi, namoz bo'lmaydi. Hadisda kelishicha, tahoratni mukammal qilsa va osmonga qarasa albatta. Kimimiz esimizga keladi shu narsa? Birodarlar, mana bugundan boshlab shu narsani o'zimizga bir sunnat amalda qabul qilib olaylik. Tahoratni mukammal qilasiz, bu kalimani deyarli hammamiz bilamiz. Ashhadu an la ilaha illalloh vahdahu la sharika la va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu. Jannatni 8 ta eshigi ochiladi, xohlaganidan kirdinglar. Acaba, kanıyla ölüp kalsa şu yok.